Jonday jigarlarim, do'stu yorlarim. Iltimos pand berib sindirmang meni. Menda haqiqatdan ko'ngli borlarim. Yig'lagim kelganda kuldirmang meni. O'z holimga qo'ying, birozdan olay. Qalbimni armonga to'ldirmang meni. Ko'ngilni bo'shata yengillab qolay. Yig'lagim kelganda kuldirmang meni. Hislarim jilolay olmaysiz axir. Mayli bugun yolg'iz qoldirmang meni. Boshim tepasida aylanib yurib, yig'lagim kelganda kuldirmang meni. Yig'lasam yig'layin otamga o'xshab. Vücudum qiynoqda to'ldirmang meni. Indamang bir kunga to'p to'lay qaqshab. Yig'lagim kelganda kuldirmang meni. O'zingizni bir kunga ehtiyot qiling. Sizda xavotir oldirmang meni. Bir bunga bo'lsa ham mayli tinch qoling. Yig'lagim kelganda kuldirmang meni. İçimga yutmayın dunyo dardlarim. Qo'ying tiklayin o'ldirmang meni. Kulgim kelmayapti shunga kulmadim. Yig'lagim kelganda kuldirmang meni. Jonimga jon bo'lgan qadrdonlarim. Yig'lagim kelganda kuldirmang meni.